Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari, bitiruvchi loyihasini navbatdagi sonida Toshkent Davlat Transport Universiteti aviatsiya fakultetini 2019-yil bakalavriat hamda 2021-yil magistratura bosqichlarini tamomlagan Ibragimov Jahongir Farhodovich bilan uchrashib turibmiz. Jahongir, loyihamizni xush ko'rdik, vaqt ajratib tashrif buyurganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz. Avvalambor sizni bevosita mana aviatsiya sohasini mana o'qib bitirgan bitiruvchi muayyan yillar davomida talaba bo'lgan shaxs inson sifatida umuman shu aviatsiya sohasining o'ziga xos xususiyatlari, o'qishdagi qiyinchiliklar haqida gapirsak, bersangiz. Assalomu alaykum. Men 2015-yil Toshkent davlat texnika universiteti bo'lgan paytda hozir ham bor. Endi aviatsiya fakulteti bo'lgan qoshida. Aviatsiya fakultetida radio elektron qurilmalar va tizimlar kafedrasi, texnik eksploatatsiya va rivojlantirish sohasi degan yo'nalishlar bor edi va upravleniye vazduchnoy dvizheniya. Bu sohaga qiziqqanim o'sha kollejdan bo'lib kelgan. O'sha 2012-yil maktab bitirgandan keyin bizda Toshkentskiy aviastroitelniy professionalniy kollej bor edi. Shu 12-yil bitirganimdan keyin texnik universitetida aviatsiya fakulteti bo'lgan. Shu 2015-yil imni radio elektron qurilmalar va tizimlar kafedrasida o'qishga kirganman. Shu 2019-yil bakalavr yo'nalishini bitirganman. O'qish jarayonida birinchi kursda bizda ko'pincha vodniy chast fanla bo'lgan. Masalan, hammaga o'xshab matematika, fizika va ikkinchi kursdan maxsus fanlar boshlangan, именно radioelektron qurilmalar tizimlar, radiotexnik tepa signal endi rus guruhi bo'lganligi uchun har ikkinchi kurs, uchinchi kurs, to'rtinchi kursdan keyin bizda har yili praktika bo'lardi. O'sha praktikada именно qiziqish undan ham ortiq bu sohaga qiziqish juda baland bo'lgan. Shundan keyin 2019-yil bitirganimdan keyin APUAT degan zavod bor. Aviatsion predpriyatsiya Uzbekistan Airways Technics. O'sha yerda ishga bormoqchi bo'lganman. Afsuski 2019-yil уже juda aviakompaniyada qisqartirishlar boshlangan. Shundan keyin uchuvchilikka topshirganman. O'sha birinchi bizda O'zbekistonda uchuvchilarni tayyorlash bo'yicha o'quv kurslari, ya'ni birinchi O'rta Osiyoda uchuvchilarni tayyorlash bo'yicha kurs yaratilgan. Afsuski 2020-yilgacha уже vaqt o'tgandan keyin pandemiya boshlandi. Hujjatlarimizni topshirib, birinchi etaplardan sekin o'tib borgandan keyin bu to'xtab qoldi. Shundan keyin 2019-yilda ishga kirish anaqasi qiyin bo'lganligi sababli magistraturaga topshirishga harakat qildim. Shundan keyin 2021-yil magistratura radio elektron qurilmalar tizimlar bo'yicha magistratura darajasini bitirdim. Mana agar yana qaytadan o'qish imkoniyati bo'lganda, mana hozirgi ish stajlaringizni inobatga olgan holda qaysi fanlarga yoki o'qishda nimalarga e'tibor bergan bo'lardingiz bu yoshlarimizga bir yordam sifatida? Asosan faqat ingliz tili. Qolaversa endi mening yo'nalishim radio elektron qurilmalar va tizimlar bo'lganligi uchun radio bo'yicha bazaviy, asosan bazaviy, chunki biz suhbatdan o'tganimizda ko'plar darajada Rossiya davlatlarida bitirib kelgan taqdirda ham suhbat bo'ladi. Misol uchun suhbat davomida ishga kirganda injener bosh injener o'tirishadi va texnik injenering bo'limidan savollar berishadi. Savollar juda qiyin emas, shu bazaviy savollar bo'ladi va qolaversa asosan ingliz tili, texnikiy angliski ICAO darajasida so'rashardi. O'sha ko'pincha именно qaysi sohaga topshirishsa, misol uchun texnik eksploatatsiya rivojlantirish sohasi, ular slon deyishadi. Radistlar bizga martishka deyishadi, endi ko'proq aytganda o'zining slengi bor aviatsiya sohasida. Shunga ko'pincha ingliz tili. Men
to'g'risida o'zim ukalarimga ham endi maslahat beraman. Даже уже o'qib chiqdi ukalarim ham hammasi ingliz tilini. Birinchi o'rinda aviatsiya sohasida ingliz tili sababi bütün hamma samolyotlar zapadniy texnika i Yevropa texnikasi dokumentatsiyalar hammasi ingliz tilida. Vostochka уже uni to'xtatildi. Vostochka deganda o'sha Rossiyada ishlab chiqarilgan o'sha bivshiy sovetskiy prostranstvo ishlab chiqarilgan samolyotlar bo'lgan. Tubrizlitor va hokazo. Ular уже umuman to'xtatilganligidan keyin hozir butunlay struktura APU-da misol uchun aviatsion sektorda hammasi o'zgargan. То есть butun dokumentatsiyalar ingliz tilida. Maslahatim ingliz tilini birinchi o'rinda olib chiqish, qolaversa agar rus tili keyin уже fransuz tillari bo'lsa, undan ham juda katta muvaffaqiyatga ega bo'lishlari mumkin. Demak, aviatsiya sohasida o'qiyotgan talabalarimiz albatta ingliz tilini bilishlari zarur. Zarur, majbur ha. Sen bilasan. Mana o'quv jarayoni haqida qisqacha gaplashdik. Endi bevosita o'sha sizni mana yoshlarimizga qiziq ish jarayoningiz bilan qiziqsa edi, nima qaysi ishdan boshlagansiz o'zi umuman? Shu ishga kirishingiz qanaqa darajada qiyin bo'lgan, suhbatdan o'tildi degansiz, o'tdi degan o'tish tashkil qilindi o'z. Mana shu jarayonlar qanday o'tgan sizda? 2019-yil bakalavr bitirganimdan keyin именно o'sha APUAT zavodiga bormoqchi bo'lganimda suhbatga kirish ham juda qiyin edi, chunki именно изменение ротация структуры umuman o'zgarganligi sababli o'sha zavodda o'zidagi ishchilari ham sal o'sha vasana vostochka stilida ko'p ishchilar bo'lgan. Ular ham уже qiyin bo'lgan ish topish ularga ham, chunki qisqartirib сокращение boshlangandan keyin ishga kirish umuman juda qiyin edi. O'sha 2019-yil umuman iloji bo'lmaganligi sababli men o'sha magistraturaga topshirdim. Lekin уже 2019-yilda уже transport universiteti dekanat aviatsiya fakultetining dekanatida ishlaganman. O'sha elektron dekanat administratori bo'lib. Keyin pandemiya boshlanganda transport vazirligiga aviatsiya departamenti rivojlantirish aviatsiya transportini rivojlantirish departamentida stajyor bo'lib stajyorovkaga yuborishdi. Shu umuman hujjatlar bilan qanday ishlash, qolaversa aviatsion sektor nima umuman tushuncha вообще paydo bo'ldi umuman. Qanday qilib o'sha bizning yuqori malakali mutaxassislarimiz chet ellik fuqarolar bilan muloqot qilishi, qolaversa ko'pincha bizda boshqa transport vazirligida bo'limlar bor edi, temir yo'l va hokazo. Shunaqa. Ko'pincha endi bizani departamentda chet ellik kompaniyalar bilan, qolaversa elchilar bilan muloqot qilishadi. O'sha yerda 2020-yil va 2021-yillarda stajirovka o'tdim. O'tganimda juda ko'p tajribaga ega bo'ldim, opt yig'dim. Shundan keyin 2021-yil magistraturani tugatib, aeroportga O'zbekiston aeroportiga hujjat topshirdim. Buni juda kutdim, lekin suhbatga kirish qiyin bo'ldi sal. Umuman olganda, chunki struktura juda o'zgargandan keyin joylashish qiyin bo'ldi. Keyin O'zbekiston helikopterga injener lavozimida vakansiya bor edi. Men bilan bir talaba o'zimiz kurs parallel kursdoshlarimiz ham bor edi, 10tadan yuqori konkurs asosida o'tkazishdi. Konkursda har bittamiz bitta-bitta aniqga kirdik suhbatga ketma-ket. Undan keyin biz men bilan va chet elda Rossiyada o'qib kelgan bitta student bor edi. Ikkalamizni injenering departament injenering отделiga injener sifatida biz kategoriya ishga olishdi. Endi har bitta отдел, misol uchun kompaniyada o'zini положениесi bo'ladi. Kimni olish, misol uchun ham har doim nimadirdan boshlanadi. Misol uchun aviatexnikdan birdaniga injener bo'lish bu umuman noto'g'ri. Filosofiyasiga to'g'ri kelmaydi. Shuning uchun aviatexnikdan boshlash kerak. Aviatexnikda уже ishlash uchun уже sekin kollejdan keyin borish kerak edi-da. Biz уже kollej bitirganimdan keyin men уже
institutga harakat qilganim sababli bo'lmagan, lekin suhbatda ingliz tilimiz darajasi yuqori bo'lganligini inobatga olgan holda qolaversa, texnik dokumentatsiya va shu 2015-yilda boshqa transport vazirligida 2020-yillardagi tariximni ko'rib chiqqan holda menga juda bonus bo'ldi. Men aytmoqchi bo'lganim, shu institut davrida ham yoki institutdan keyin ham maslahat berardimki, chunki faqat uyga borish kelish bo'lmasligi yoki boshqa ish bilan o'zini band qilishligini tilab qolardim. Va asosiy именно agar aviatsion sektorda bo'lsa, ingliz tili birinchi o'rinda. Agar ingliz tili bo'lsa, juda yuqori muvaffaqiyatga, ya'ni lavozimlarga ega bo'lish mumkin. Lekin lavozim egallash sektorda endi men uchun qiyin ham og'ir, chunki aviatsiyada bu juda ham spetsifikiy soha. Bu yerda juda mas'uliyat katta. Shuning uchun qadam bilib bosib, masalan, chunki ko'plar xato qilishga haqqi yo'q. Shunaqa xato qilishga umuman haqqi yo'q. Shuning uchun aviatexnikdan endi xudo xolasa mana bizda O'zbekiston helikopterda yaqinda 4 vertolyot keldi Airbus kompaniyasidan. H125 2 va H130. Ularni hozir texnik obslуживание deydi, o'sha qilishga dopisk olinadi. Undan oldin svedetelstvo bo'lish kerak, chunki vertolyotga qandaydir texnik ko'rik o'tkazish uchun. Shu keyingi oydan уже biz sekin hammamiz dopisk olib, именно vertolyotlarga xizmat ko'rsatishni boshlaymiz. Jahongir, sir bo'lmasa mana birinchi olgan oyligingiz qancha bo'lgan? Va bu sizni o'sha ehtiyojlaringiz uchun yetarli bo'lganmi? 2021-yil o'zi shu yil O'zbekiston helikopterga yo'q, 22-yil uzr, 22-yil 1-yanvarda o'sha ishga kirdim, ofitsialni olishdi. Oyligi juda past, chunki menda aviatsion sektorda ishlamaganman ofitsialni. Misol uchun, daje transport vazirligida tajriba, stajirovka o'tgan bo'lganligim qolaversa, 3 yil davomida institutda stajirovkani aeroportda, ya'ni APOVATda o'tganligim inobatga olgan holda bo'lgan taqdirda ham ofitsialni men ishlamaganman aviatsion sektorda umuman. Shuning uchun oyligimiz sal pastroq edi, juda qiyin edi. Endi men rozi bo'ldim, oylik juda past bo'lgan taqdirda ham. Chunki baribir o'pitni yig'ish kerak. Kam bo'lgan oylik taqdirda ham. Endi uylanmaganman, shuning uchun men o'sha yog'ini o'ylamasdan faqat ingliz tilim bor, faqat o'sha o'pit olib. Hozir biz umuman engineering departamentda hujjat bilan shug'ullanamiz, aeroportda texnika obslуживаниясын qilish. Maintenance job kartlar bor bizda. O'sha job kartlarni tayyorlab beramiz texniklarga, injenerlarga. Ular o'sha job kart orqali vertolyotni sozlashadi. Proverka tex zadaniya berar ekan. Tex zadaniya deyiladi. Before flight, after ILF bizda kartlar bor. BFF degan kartalarimiz bor. O'sha 3dan oldin o'zini bir protseduralari bor. Har bir 3dan oldin texnika tayyorlanadi xavfsizlik ta'minlanish uchun. Shu bizning vazifamiz shu. Demak, talabalar, mana ayrim talabalarimiz o'qish bitirgandan keyin borib ma'lum bir joyga ishga kirib, katta lavozimlarda ishlashni orzu qilishadi. Endi bu orzu yomon emas, lekin bu har doim ham amalga oshmaydi. Xuddi shunday. Ya'ni avvalambor qiyinchilikka tayyor bo'lish kerak. Juda katta qiyin. Sizni mana hayotiy tajribangiz misolida, ya'ni muayyan natijaga erishish uchun birinchi navbatda katta mehnat qilish kerak. Juda katta mehnat, albatta mehnat. Va boshida qiyinchiliklarga va kerak bo'lsa kamroq oylikka ham rozi bo'lish kerak. Ha, daje tekinga ham misol uchun men institutda ishlaganim men bor, dekanatda. Endi u ham menga bir yordam edi. Juda katta bo'lmasa ham, lekin qolaversa o'sha davrda mehmonxonada ishlaganman. Radisson bu degan mehmonxonasi bor. Shu yetkazish uchun mayli tekin bo'lsa ham tajriba, o'pit yig'ish
Aviatsiya sohasida ko'plar hozir ko'paygan va aviaparklarimiz ham samolyot bo'yicha ko'payapti. Vertolyotlarimiz ham Xudo xolisa mana 4ta bo'ldi. Sekin uchishni boshlaganimizdan keyin texniklar yana qolaversa injenerlar kerak bo'ladi. O'zbekiston Helicopters kompaniyasida ishlayapsiz. Hozirgi paytda mana shu texnik lavozimidan boshlab injener darajasigacha keldingiz. Nima kutayapti O'zbekiston fuqarolarini, umuman O'zbekiston mehmonlarini deymizmi, o'zbek qisqacha shu yengil baholar qilsangiz. Bizda oldin va hozir ham samolyotlar bor, Mi 8 degan. Mana juda zo'r texnika, aviatsion texnika, men ularni o'sha kollejda o'qib yurgan davrimda ko'rgan edim, lekin uchib ko'rmaganman. O'sha hozir endi zapadniy texnika, yevropeyskiy texnika H-125 vertolyotlari bu turizmni rivojlantirishga hozir yangi qadam qo'yildi. Shuning uchun bizning aviakompaniya shu 4ta vertolyot sotib olishga majbur bo'ldik rivojlantirish uchun. Hozirda yangiliklardan agar kimdir uchmoqchi bo'lsa, masalan, uchun kak turist sifatida уже определённый tariflar bor. Xohlagan odam uchsa bo'ladi, uni tur agentstvolariga murojaat qilib, bir soatlik O'zbekistonda umuman mashinada borib bo'lmaydigan joylar bor. Faqat vertolyotda osmondan shu ko'rib bo'ladigan O'zbekistonda hech kim bora olmaydigan joylarga borsa bo'ladi. Hozirgi kunda yangi tariflar yaratilyapti. Masalan, uchun to'y xizmatlari uchun ham mas tariflar ishlab chiqilmaganmi? Bor, love story degan tarif bor. Именно to'y uchun 4ta odam yoki 6ta odam, masalan, fotograf, kelin-kuyov va o'sha yordamchilar bo'ladi. O'sha O'zbekistonda umuman hech kim bormaydigan joy, juda Shvetsariya deydigan joylarga borishadi. Maršrutlarimiz bor, o'sha yerda love story qilishadi. Hozirda ko'paygan. Shu juda chiroyli go'zal joylar bor. Mana kompaniya rivojlangan sari hozir o'zingiz fikringizni boshladingiz, ko'proq mutaxassislarga ehtiyoj paydo bo'ladi. Mana bu yilgi yoki keyingi yilgi bitiruvchilarimiz ishga joylashish masalasida nimalar kutish mumkin? Bu yilgidan уже bizda hozircha nabor tugagan, chunki bizda hozircha parkimizda 4ta vertolyot bor. 4ta vertolyotni texnik obsluzhivaniyasi uncha qiyin emas. Shuning uchun yangi park bo'lganligi uchun bularga juda katta kuch kerak emas. Naborga hozircha to'xtalgan. Keyingi yilda hozir plan bor, ko'paytirish texniklarni, ya'ni Mi 8lar уже resurslar tugab bormoqda. Balki ularni cho'zish hozir turizm rivojlangan rivojlanib boryapti. Shuning uchun qolgan sovetskiy texnikani yana resurslari uzaytirilgandan keyin bizga mutaxassislar kerak bo'ladi. Shu keyingi yildan planda hozircha ko'rib chiqyapmiz. Kadrlarni kengaytirish. Bizani endi vertolyotni endi helikopterda parkimiz kichkina bo'lganligi uchun va texnik tekshiruv anaqa ko'p bo'lmaganligi uchun anaqa. Agar samolyot bo'yicha bo'lsa, именно aviatsiyada ko'pincha deganda ko'plab samolyotlarni nazarga tushadi. Samolyotlarda hozircha aviaparklarimiz ko'payadi. Mana yaqinda Boeing 747-200 klassik bor. Уже bu yildan 747 Boeing'da 747 samolyot chiqmaydi. Уже tarix.
747 samolyoti yaqinda keladi, o'sha o'qib bo'ldik, unga sertifikat olib, yaqinda iyul oyida, xudo xolasa, bu samolyot keladi, unga texnik ko'rik, texnik obslujivaniya qilish kerak bo'ladi. Qolaversa, undan tashqari boshqa parklarimiz ham kengayapti. Ana endi keyingi yildan yoki bu yildan o'sha yil o'rtalaridan yana park ko'payadi. Ko'payganidan o'sha bizga ish kuchi kerak bo'ladi. Ish kuchi ko'payib, park ko'paygandan keyin ish kuchi ko'payib, bizga o'sha kadrlarni jalb qilishni boshlaymiz. Mo'g'anda men yaqindagina aeroportda bo'lgan edim. Shunda ko'rdim, yangi firmalar ham, yangi kompaniyalar ham paydo bo'libdi. Misol uchun bittasi men o'zim ko'rganim, ikkita samolyot turibdi. Qanot Sharq. Qanot Sharq. Demak, bizda o'sha mahalliy, xususiy tadbirkorlik shubiga asoslangan biznes shaklidagi mana bunaqa yo'nalishda ham rivojlanmoqda. Bu degani yana baribir bularga xizmat ko'rsatish bizani mahalliy kadrlarimizga borib taqaladi. Albatta. Ya'ni agar aynan shu low cost sifatida yoki mana bu yo'nalishda bizda avia yo'nalishimiz rivojlanadigan bo'lsa, kadrlarimiz bozorda ishsiz qolmaydi yoki ish bo'yicha taklifsiz qolmaydi deb ishonsak bo'larmikan? Albatta. Ishsiz hali to'g'ri, endi boshida qiyinchilik bo'ldi, chunki pandemiya juda katta muammolarga olib keldi, juda ko'p mutaxassislarni qisqartirishga sabab bo'ldi, chunki aviaparklarni qayta tiklash bu oson emas. Misol uchun mashinalarda to'g'ri siz yerda yurasiz, uni texnik ko'rik qilib chiqarib yuborsangiz bo'ladi, lekin samolyotlarda umuman bu juda qiyin narsa. Shuning uchun mana endi asta-sekinlik bilan pandemiya уже отмен bo'lib, aviaparklarimiz ham aviaparkimiz ham ko'payapti. Shunga qarab kadrlar ham ko'payadi. Misol uchun mana yaqinda men Dubayga bordim. Endi Dubayga ish safari bilan bordim. Endi O'zbekiston helikopterda, misol uchun Dubayda agar bilsangiz, ularda vertolyotda taksi, vertolyotdan taksi degan. Ularda yaxshi rivojlangan. Juda rivojlangan. Shu anaqasiga qatnashdim. Ularda misol uchun bir kunda bitta kompaniyalar juda katta daromad topar ekan. O'shalarni endi o'zimizda O'zbekistonda qo'llash tariflari ishlab chiqilmoqda. Shuning uchun hozir именно agar как инженер sifatida endi aytishim kerak, chunki bizda boshqa misol uchun samolyotlar haqida gapirishim uchun noto'g'ri bo'ladi. Endi ma'lumotlarga ega bo'lgan savollarga javob beraman. Misol uchun bizda hozir sal qimmatroq vertolyotda uchish. U bizga juda ko'p funaqlar olib kelishadi, yozishadi ham. Bizda saytlarimiz bor internetlarda. Shu bitta odamga taxminan 3 million, 4 millionga tushadi bir soatlik uchish. Endi chet elda ham endi biz borib ko'rdik, Dubayda misol uchun u yerda shunday qimmat, endi to'g'ri topish odamlarda yo'da ehtiyoj yuqoriroq. Shularni ham inobatga olgan holda u как бы pustinya desa ham bo'ladi Dubay shahri, lekin odamlar o'sha pustinyani ko'rishga rozi. O'sha misol uchun 10 minutlik palyoti 200 AQSh dollari. Bizda ham xuddi shunaqa tarif, misol uchun jahonda qanaqa tarif bo'lgan bo'lsa, bizda ham xuddi shunaqa tarif. Endi bizlar lekin O'zbekistonimizni turizmni rivojlantirish uchun именно har bitta odam shu uchib O'zbekiston go'zalini ko'rish uchun tariflarni qisqartirishga yo'l boshladik. Yaqin orada yangi tariflar chiqadi. Shunda har bir o'zimiz O'zbekiston fuqarosi shu havoga uchish tariflarda narxlarni mahalliy topish tutish bilan inobatga olib amalga oshirilsa yaxshi bo'lardi. Bu albatta faqatgina sizga bog'liq emas, o'zi umuman bu tizimga xos narsa. Yana bir ta'lim jarayoniga qisqacha bir qaytsak-da, mana siz o'sha tajribali, mana bir yil bo'lsa ham tajribangiz bor. Ta'limda, o'quv jarayonida sizning fikringizcha kadrlarimiz raqobat bardoshligini oshirish uchun nimalarni o'zgartirish kerak? Birinchi o'rinda
etişim mümkün exchange program yaratış gerek. Exchange program deyende studentler bilen ve ustozlarını çetelige çıkıp korup gelişir. Çünkü bize de ben de 2000 daha önce bakalarda okuyanım diyeyim DAT programmasında grant ütken ben. Şimdi ayrı bir sebeple şahsi muamalarına göre borolmaganman ben. Çünkü ben bu yerde uzun şahsi muamalarım var idi. Şu programmada bir grant ütken ben. Germaniyaga ketishga. Bizani eminni shu sektorda umuman ta'lim sifatida men o'ylaymanki birinchi o'rinda exchange programlar yaratish, ya'ni studentlarni boshqa davlatlar bilan obmen studentov deydiku, o'shalarni birinchi o'rinda qilish, chunki ko'p studentlarimiz chetga chiqmagan, chetga chiqqandan keyin ko'p odamlarning fikri o'zgaradi va aniq. Misol uchun ko'proq qolaman deydi, o'sha chetda o'qib ishlashga balkim berilishi mumkin, lekin именно exchange program ko'p talabalarni fikrini o'zgartiradi. Bu aniq. Chunki o'zimdan bo'lib o'tgan 70% menimcha adashmasam talabalar agar undan ortiq bo'lmasa chetga chiqmagan. Shuning uchun men talab qolardimki, даже agar keyinchalik agar undan ham yuqori pog'onalarga ega bo'lsam именно har bir institutda именно shu programmani birinchi o'rinda yaratish. Чтобы studentlar borib, obmenitsiya qilib, har bir millatni ko'rib va ularni tajribasini orttirish, dunyo qarashi umuman boshqacha kengaytirish. Именно shu kengaytirib va qolaversa qiziqish shu anaqa sohaga juda katta qiziqish paydo bo'ladi o'shandan keyin. Misol uchun bizda men o'sha 2012-yildan uchib mindim. Uchta qaysi ma'noda samolyotga birinchi uchganim 2012-yil bo'lgan, shu maktabni bitirganimdan keyin uje samolyotga chiqqaningizdan keyin uje aniq maqsadingizga endi uchuvchi bo'laman yoki degan fikr bo'ladi, lekin prosta havoda xayolda bo'ladi bu narsa. Uje chiqqaningizdan keyin samolyotga o'tirib, uchganingizdan keyin ko'rib hamma narsani vdahnaveniy chustvo umuman boshqacha. Именно shu aviatsion sektordagi kim xohlasa, birinchi o'rinda angliski, qolaversa texnikki, angliski, kavuski shu darajasi bo'lsa va institut tomonidan shu obmen studentov yaratib berishsa, talabalar qolaversa ustozlarimiz ko'rib kelib, tajribani o'rganib kelib, shu qiziqtiradigan narsa bu juda ham mening cho'nima maqsadga muvofiqdir. Qolaversa men u yerda borganimda bir institutga borgan edim. Именно aviation management universiteti Bangkokda borgan edim. Bangkokda Tailandda institut bor edi. Ularda imtihonlari jarayonga kelib qoldim, sessiyaga yaqin. Endi bizda sessiya umuman boshqacha o'tadi. Ularda sessiyada savollarini endi men ham kak student sifatida bordim, o'tirdim, ko'rdim savollari ularda berilgan, qanaqa berilgan? Talabani yiqitish maqsadida emas savollar. Juda murakkab emas. Misol uchun domlalar dars berganda ham naqladi. Endi bu degani leksiya o'qigani har doim test bu savol testda bo'ladi. Shuni tayyorlaninglar deb udareniya qiladi talabalar, o'shani yozishadi qog'ozga, endi daftarga. Kak leksiyada va o'sha testlarning hammasi ularda leksiyadagi savollarning hammasi testda tushar ekan va ko'p talabalar ga bu juda katta plus ekan. Misol uchun bizda endi boshqacha metodika. Misol uchun endi bilmadim, men qanday talabalarga juda ham murakkab anaqa endi shunday bo'lish kerak deb o'ylayman, lekin ularda boshqacha filosofiya, filosofiyada talabalarga naborot ularni yiqitmaslik, именно xato test ularda ochiq test, открытый test bo'lar ekan. To'rtta variant va juda ham bir-biriga yaqin bo'lmas bo'lmaydigan javoblar. Uni ana salasiz, umuman chalg'itmaydi. Aylanib yurmaysiz qaysi erkan deb. O'shandan keyin ularni esida qolar ekan. Lekin maqsad boshqacharoq. Da, filosofiyasi juda to'g'ri ekan. Misol uchun yiqitib, ularda endi so'raganimda yiqilgan studentlar kreditna sistema ekan. Kreditna sistemada ikkinchisi marta topshirishi bepul, uchinchisidan уже pul to'lar ekan. Qolaversa keyin ularda praktikasi aeroportda bo'lib o'tar ekan. Aeroportda
majburiy ekan. Misol uchun bizda endi kontrakt tuziladi, договор aeroport bilan. Endi bizda rejimdan beg, bizda sal boshqacharoq. Murakkabroq. Murakkabroq. Lekin ularda majburan o'tish. Misol uchun siz institut o'qiysiz. Bilim berish mumkin, lekin malaka faqat amaliyotda. Amaliyotda. Umuman lekin hozir institutda to'liq o'qigan bo'lsam, maktabdagi bilimim asosan shu kollejdagi bilan institutdagini bir adashmasam 20% to'g'ri keldi. Amaliyotga. Amaliyotga. Qolaversa, mana hozir biz tipga o'qish jarayonida biz tipga deganda именно H125, H130 vertolyotlarimiz bor. O'shalarga biz endi o'qiymiz. Teoriyada baribir ham boshqacha o'zini kitobi, o'zini IMM program deyiladi. Programda umuman yozilgan narsa, lekin borsangiz umuman boshqa narsa. Shuning uchun maslahatim ko'p talabalarga ingliz tili, yana bir bor aytaman, ingliz tili o'sha o'qib, ko'rib, o'sha praktikada jarayonida, masalan, biz praktika borganda samolyotni ko'rib, ushlab ko'rib, o'sha bizga ko'rsatishgan nima, qanaqa, qayerda o'sha bizga o'qit bergan. Lekin asosiy shu institutlarda agar anaqa bo'lsa, exchange program deb o'ylayman. Abin student birinchi o'rinda. Rahmat Jahongir. Endi ko'p xulosa qildik, keyin xulosa qismiga keldik. Agar hozircha formatimiz shunaqa, qisqaroq formatda, lekin balki yana alohida bir kattaroq. Yaxshi anaqa men shaxsan o'zim bu suhbatdan pozitiv deymizmi? Yoshlarimizga, talabalarimizga agar qanaqadir bir siz tavsiyangiz, o'z ko'p tavsiyalar berdingiz. Alohida bir tavsiya beradigan bo'lsangiz, mana shu kamera qarab etishingiz mumkin. Alohida tavsiyam agar ingliz tilini уже biladigan talabalar bo'lsa, ishga IELTS bo'lsa, misol uchun 6 dan yuqori 6.5 7 ga kim ega bo'lgan bo'lsa, o'zimizda biron joyda kompaniyalarga ishga kirish umuman qiyin bo'lsa, maslahatim chet elda juda dad programmalari bor. Xolaversa, magistraturaga harakat qilsa bo'ladi bepul. Misol uchun asosan Yevropaga maslahat beraman. Yevropada yoki Yugo-Vostochna Aziya, как Малайзия, Сингапурлага topshirish, ko'p saytlar juda ko'p, scholarship 365.com degan sayt bor, o'sha yerda kirsanglar juda ham ko'p programmalar, именно aviatsiya sohasi bo'yicha ham, transport sohasida umuman железная дорога hammasiga bor. Agar IELTS'lar bo'lsa, misol uchun institutda o'qib turgan paytingiz IELTS'siz bo'lib turib, o'sha programmaga onlayn yuborsangiz zayafkalarni, shu 1 yil ichida как admin studentov, agar chunki institutdan to'g'ri har bitta studentga ikkinchi program qilib bera olmaydi. Qilish qiyin. Qilish juda qiyin. Qimmat turadi keyin. Juda ham qimmat. Shuning uchun agar kimda IELTS bo'lsa, o'zi harakat qilib bemalol bu kompaniyalarni o'zi to'laydi. Masalan, mana bizda o'qib yurganlarimda Amerikaga ketgan kursdoshlarim bor, parallel o'qish o'qiganmiz birga. O'sha Amerikaga ular yutib ketishgan o'shanda. Hozir endi o'zimizda zavodda ishlashadi. Boeing 787 Dreamlinerda injener bo'lib, уже B2 kategoriyaga ega. Bu boshqa level уже. Уже boshqa уровень. Shu maslahatim, shu agar juda qiyin bo'lib, bu yoqqa o'zimizda to'g'ri ta'minlama, o'zim ham talaba bo'lganman, ishga kirish juda qiyin. Agar IELTS'li bo'lsa, 1 yilgi bo'lsa ham, menimcha bilmadim, biz o'qib yurgan davrimizda xat qilib berishadi, shu 1 sentyabrgacha o'qishga kelish kerakligi. O'sha zarani topshiriladi. Parallel kursdoshim bordi, u ham sessiya topshir, oldindan sessiya topshiradi, чтобы yozgi ularni summer scholarshiplari bor, yozgi programmalari unga ulgurish uchun, masalan, 5 oyda borib, именно o'sha o'quv jarayonlari qanday o'qishadi, umuman praktikalari qanday bo'lishini ko'rib kelish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Shuning uchun maslahatim ingliz tilini o'qib, IELTS olib, tajribani shu yerda olib, shu yerda qolish yoki agar juda qiyin, juda ham murakkab bo'lsa, chet elda praktikani o'sha olib O'zbekistonga o'zini hissasini qo'shishni tilab qolardim. Jahongir, vaqt ajratgani uchun samimiy suhbat bo'ldi bugun deb o'ylayman. Shu jarayon uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz.
O'ylaymiz ki, yana oradan vaqt o'tib, siz voya o'sha suhbat jarayonini ta'kidlaganingizdan keyin tezroq rahbar bo'lishingizni shaxsan o'zim ham xohlab qoldim. Chunki talabalarga amaliyot masalasida yordam berish, scholarship masalasida, admin o'qitim masalasida yordam berardim rahbar bo'lganimda do'st. Mana shu kunlarni ko'rish nasib qilsa yoshlarimizga. Men o'ylaymanki, mana sizni misolingizda ko'ramizki, agar inson harakat qilsa, o'sha yosh mutaxassis harakat qilsa, namoyon natijaga hayotda albatta erishish mumkin. Mana shunaqa bir motivatsiya, mana shunaqa bir misolda yuzaga chiqarishda bizga ko'mak berganingiz uchun sizga minnatdorchilik bildiramiz hamda ishlaringizda, shaxsiy hayotingizda muvaffaqiyat tilaymiz. Katta rahmat chaqirganingiz uchun. Rahmat. Sog' bo'linglar. Salomat bo'ling. Rahmat. Shu zo'r gap-ku, Jahongir. Reyal, takoy. Bermaganmiz. Ne, yaxshi intervyu bo'ldi. Men